Ey rafiqam, meni sening shirin va ohista shivirlashlaringni eshitishni xush ko'radigan erkak deb bilgin. Menga sen xohlagan paytingda pul beradigan pul sarflovchi mashinadek qaramagin. Menga ehtiyojing tushadigan vaqtgacha tashlab qo'yadigan bir buyumingdek qaramagin. Shunday bo'lginki, mendan senga faqat yaxshi so'z yetsin. Sen bilan go'zal ishrat qilishni xohlayman. Men Qorun emasman, qasrlarim, mol-mulklarim yo'q. Qo'shnilarga, dugonalaringga sirlarimni fosh qilmagin. Mening xazinam, yopinchig'im bo'lgin. Menga baland ovozda gapirmagin. Meni qarg'adek qag'illab chaqirmagin. Sen bilan qanday bo'lishimni istasang, sen ham men bilan xuddi shunday bo'lgin.